Yana bir marta assalomu alaykum do'stlar. Hozir ben yozishni yoqib qo'ydim. Bugungi demak suhbatimiz federalist maqolalarining 8-chi va 9-chi sonlariga bag'ishlanadi. Bugun shu 8-9 ni o'tib olsak, keyingi maqola 10-chisi bo'ladi. 10-chi raqamli maqola va bu 10-chisi eng ahamiyatlisi hisoblanadi. Mana shu gazeta maqolalari Amerika Qo'shma Shtatlarining sharhlash uchun asosiy manbalardan. 10-chi maqolaga men yaxshilab tayyorlanib olishim kerak va nafaqat bu maqolalarga tayinlanganimda matnning o'zi bilan tanishib chiqaman, balkim ilmiy bir sharhlarga, ilmiy izohlarga ham qarayman. Biron bir leksiya bo'ladi, mushlarni bir eshitib chiqaman yoki maqola bo'ladi, ilmiy maqola bo'ladi, mushlarni ham ko'raman. Shu jumladan shu federalistlarning raqiblarining maqolalariga ham qarayman, chunki ko'pincha bu federalist maqolalar antifederalistlarning maqolalariga javoban yozilgan raddiyalar, polemika argumentlari berilgan bo'ladi. Demak, bu tayyorlanishda men albatta turli xil manbalarga murojaat qilaman va shu podkastlarimiz maqsadida ancha soddalashtirib o'zimizga o'zbek jamiyati uchun muvofiq bo'lgan, foydali bo'lgan tomonlarini ochishga urinaman. 10-chi maqola uchun ham keyingi shanba kunigacha tayyorlanib olishimga yaxshi muddat bo'lardi. Shuning uchun yaxshisi 8-9 bugun o'tib olsak yaxshi bo'ladi deb o'ylab, shuning uchun hozir shu streamni boshlab yubordim. 8-chi maqola 1787-yili 20-chi noyabrda New York shtatining Independent Journal gazetasida chop etildi. Va shu maqolaning asosiy xulosalarini keltiramiz. Mazkur maqolada birlashuv mavzusi davom etadi. Esingizda bo'lsa, avvalgi maqolalarning asosiy mavzusi birlashuvning ahamiyati. Antifederalistlar konfederatsiya holatida qolishimiz kerak. Yakka emas, kechirasiz, kuchli markazlashgan davlat tizimi emas, balkim ittifoqchilik shartnoma asosida birlashgan bir nechta alohida shtatlar, davlatlar ittifoqi bo'lish kerak degan bahs ustida edi. Birlashuv mavzusi yana davom etadi va shu mavzu asnosida biz ko'p juda qiziqarli siyosiy nazariyalar bilan tanishyapmiz. Tarixiy faktlarni, tarixiy argumentatsiyalarni ham ko'ryapmiz va shuningdek bahs munozara, ya'ni siyosiy munozara, siyosiy bahs madaniyati bilan ham tanishyapmiz. Shunday qilib, yangi millatning oldida ikki yo'l turibdi. Yangi millat kim? Bu Amerika Qo'shma Shtatlarining millati. Mustaqil bo'lishdan avval bular Britaniya imperiyasining nimalar, poddinilar deyilardi, o'zbekchasi esimda yo'q, ya'ni ittifoq deyiladimi? Britaniya imperiyasining fuqarolari edi. Ular mustaqillikka erishgach yangi millat paydo bo'ldi. Turli davlatlarga ega bo'lgan yangi millat bu Amerika Qo'shma Shtatlari millati yoki Shimoliy Amerika millati. Birinchidan, mahalliy hududlar, koloniyalar, shtatlar 3-4 ta katta kichik shartlardan iborat konfederatsiyalarga ajralib, ittifoq shartnoma asosida bo'lishi yoki, demak, bu birinchi yo'l mana shu. Ikkinchi yo'li yangi konstitutsiya doirasida ish yurituvchi yagona federal hukumatga tegishli shtatlar birlashmasida bo'lish. Yo markazlashgan hukumat ostida bir yagona tuzilma hosil qilish yoki alohida davlatlar bo'lib shartnoma asosida ish yuritish. Alexander Hamilton va uning hamrohlari birinchi yo'l juda yomon oqibatlarga olib keladi deb hisoblaydilar. Turli vajh va asoslarini ko'rsatadilar. Jumladan, insonning buzg'unchi tabiati ta'siri oqibatida birodar shtatlar o'rtasida nizolar va hatto harbiy to'qnashuvlar kelib chiqishi
muqarrarligini ta'kidlashgan. Ushbu masalasida federalist turkumining boshqa sonlarida qayta-qayta muhokama qilinsa-da, bu safar Hamilton, ya'ni shu 8-maqolaning muallifi o'z qarashlarini isbot qilish maqsadida yana bir qiziq argumentni o'rtaga tashlaydi. Amerika shtatlari tarqoq holda qolsa, har bir shtat o'zining muntazam armiyasini saqlashga bo'lgan zarurat paydo bo'ladi. Birinchidan, Shimoliy Amerika diyori katta janglar uchun mutlaqo ochiq. Bunday katta hududda harbiy istiqomlarni qurish va ularni tartibga solib turish o'ta mushkul vazifa. Bundan tashqari, yuqorida va boshqa maqolalarda bir necha marta ta'kidlangandek, shtatlar o'rtasidagi ziddiyatlar kelib chiqish ehtimoli nihoyatda katta. Kelajakda bo'lishi mumkin bo'lgan o'zaro urushlar mamlakatning osoyishta hayotiga katta zarba beradi. Aholining moddiy va ma'naviy zaxiralarini yemirib tashlaydi. Bunday holatda tabiiyki, har bir shtat uchun xavfsizlik masalasi birinchi o'ringa chiqadi. Natijada eng asosiy qadriyat bo'lmuş erkinlik e'tibor markazidan chetlanib, harbiy oliy qatlamga aylanadi va xalqqa zo'ravonlik qila boshlaydi. Ya'ni shunday qatlam paydo bo'ladi va bu qatlam boshqaruvga chiqib, xalqqa zo'ravonlik qiladi. Bunday jarayon oqibatida yangi yakkaxon podshohlar paydo bo'ladi. Xavfsizlikni erkinlikdan ustun qo'yilishi millatning siyosiy va fuqarolik huquqlarini yemirib tashlaydi. Bu ko'p bora qaytarilgan tarixiy fakt. Hamilton o'z fikrining to'g'ri ekanligini isbotlash uchun Yevropa qit'asi davlatlarini Buyuk Britaniya bilan taqqoslab misol keltiradi. Yevropaning keng hududida bir qancha yirik va mayda davlatlar joylashgan bo'lib, ular o'rtasida tinimsiz ravishda urushlar sodir bo'lib kelgan. Shu sababli Yevropada harbiy qudratga juda katta e'tibor bo'lib, fuqarolik huquqlari hamisha quyi darajaga tushib qolavergan. Britaniyada esa inson erkinliklariga qadimdan katta e'tibor qaratib kelingan. Boshqa mamlakatlarga solishtirganda, huquqiy va siyosiy munosabatlar ancha mukammal shakllangan. Yana shu Yevropaning boshqa davlatlariga solishtirganda shunday. Buning asosiy sababi nima? Buning asosiy sababi Britaniyaning orollik mavqei. U davlatning mudofaasini tabiiy ravishda ta'minlab bergan. Mana shu orollik mavqei. Buning oqibatida harbiy salohiyat muvozanatlashgan va asosiy e'tibor dengiz ortidan keladigan harbiy hujumlarga qaratilgan. Shunday qilib, orol ichida bir nechta muntazam armiyani saqlashga ehtiyoj bo'lmagan, harbiy kuchlar tomonidan insoniy erkinliklar bo'g'ilmagan, natijada inglizlar boshqa yevropaliklarga nisbatan ancha erkin va kattaroq siyosiy huquqlarga ega bo'lib kelgan. Demak, xulosa qiladi Aleksandr Hamilton, agar Amerika millati donolik qilib yagona federal hukumatı boshqaruv ostida birlashishni ixtiyor etsa, u Buyuk Britaniya kabi kuchli qo'shtirnoq ichida orol davlatiga aylanadi. Viloyat shtatlar o'rtasida urushlarga yo'l qo'yilmaydi. Umumiy federal armiya faqat tashqi hamlalarni qaytarishga yo'naltiriladi. Ya'ni federal armiya bo'ladi va tashqi, ya'ni u qirg'oqlar himoya qilinadi. Qirg'oqlar himoya qiladi va har bir shtat o'zining armiyasiga ega bo'lish yuki bo'lmaydi. Millatning ravnaqini faqat uning birligida va erkinligida topish mumkin degan xulosa chiqaradi Aleksandr Hamilton. Bu o'rinda shu aytib o'tish kerak bo'lgan narsa nihoyatda qiziq argument, chunki konfederalistlarning argumenti shundan iborat ediki, to'g'ri, joriy konfederatsiya shartnomasi zaif, turli xil muammolarni keltirib chiqaradigan holatda biz, lekin shu muammolarni, bu muammolar va tahdidlar nima edi? Xavfsizlik masalasi, shuningdek, to'g'rimi? Mana shu xavfsizlik deb biz shu markaziy davlatni tuzyapmiz va bu borib-borib bu markaziy davlat kuchayib ketib, bizning erkinliklarimizni, avvalom bosh shtatlarning erkinliklarini, keyin shaxslarning erkinliklarini tortib oladi
bu tarixda ko'p qaytarilgan deyishgan edi konfederalistlar. Alexander Hamilton shu o'rinda konfederalistlarning argumentini o'zlariga juda ustalik bilan qaytardi. Aytayaptiki, "Xo'p, mayli biz tarqoq holda qoldik. Har bir shtat alohida davlat. Bu degani har bir shtat o'zining armiyasiga, alohida armiyasiga ega bo'lish kerakligini anglatadi. Bizning shu hududiy geosiyosiy, geosiyosiy degan chunki vaqti bo'lmagan, lekin bu narsa endi tushunib turibmiz. Hozir hozirgi zamon ta'biri bilan aytilsa, geosiyosiy holat shundayki, o'zaro nizolar chiqishi kutiladigan narsa. Bu aniq shunday bo'ladi. Shuningdek, tashqi dushmanlar, tashqi yirik davlatlar, Ispaniya bo'ladimi, Buyuk Britaniya bo'ladimi, boshqa davlatlar bo'ladimi, o'zlarining manfaatlarini ko'zlagan holda shtatlarni bir-biriga gijgijlaydi, qaysidir shtatlarga o'zicha yordam berib, o'ziga qaram qilmoqchi bo'ladi va natijada yana urush masalalari paydo bo'ladi. Yana urush masalasi paydo bo'ladi. Shuning uchun ham shtatlar tarqoq bo'lganligi uchun har bir shtat o'zining armiyasiga ega bo'lishligi masalasi oldida turadi va majbur bo'ladi shu armiyalarni shakllantirishga. Va shu armiyalarni har bir shtat o'zining armiyasini shakllantirganda nima paydo bo'ladi? Oddiy armiya emas, balki kuchli armiya bo'lishni istashadi va natijada harbiy qatlam paydo bo'ladi. Va bu harbiy qatlamga bog'liqlik kuchli bo'lganligi uchun u yoki bu shtat respublikaga bog'liqlik bo'lganligi uchun bu harbiy qatlam o'zining vakolatidan suiiste'mol qilib ko'proq o'ziga hokimiyatni tortib boshlaydi. Borib-borib harbiylar boshqaruvi ostidagi respublika va borib-borib qirollar boshqaruvi ostidagi davlatlarga aylanib qoladi. Chunki agar Yevropa tarixiga qarasangiz, barcha davlatlarning, barcha xalqlarning tarixiga qarasangiz, podshohlar hammasi, deyarli hammasi, juda kam istisnolar bor bunga, lekin 99% desak ham bo'ladi, harbiylar sulolasidan chiqqan. Demak, biz bu holatda harbiylar qatlamini yana paydo qilib va bu harbiylar qatlami hokimiyatni o'ziga tortib olishiga imkon beramiz va buning natijasida shtatlar o'zining teng huquqli shu siyosiy tizimini va shaxslar huquqlarini berib qo'yishga yetib kelamiz, berib qo'yishga majbur bo'lamiz deydi. Ya'ni bu yangi podshohlar insoniy huquqlarni tortib oladi, chegaralab qo'yadi deb Alexander Hamilton shu antifederalistlarning argumentini o'ziga qarshi qaratadi. Shuning uchun va aytadiki, xavfsizlik qachonki xavfsizlik masalasi birinchi o'ringa chiqaverar ekan, shaxsiy erkinlik quyi darajaga tushib ketadi va buni gapini isbotlash uchun Britaniyani misol qilib keltiradi. Britaniya boshqa Yevropa davlatlariga solishtirganda katta armiya tuzish yoki Buyuk Britaniya qaysi davlatlardan iborat? Qaysi mamlakatlardan iborat? Bu Angliya, Shotlandiya, Irlandiya, Wales. Har bir Shotlandiyani o'zining alohida armiyasi, Irlandiyaning alohida armiyasi, Angliyaning alohida armiyasi bo'lishiga hojat yo'q edi. Ular yakka Britan qirolligi shu koronasi asosida bitta orol davlatiga aylangandan keyin faqat shu markaziy armiyaning bo'lishi kifoya edi va shu markaziy armiya qirg'oqlarni himoya qilsa bo'ldi edi. Shuning uchun ham boshqa Yevropa davlatlariga solishtirgandek nihoyatda katta va qimmatli armiya saqlashga ehtiyoj yo'q edi, chunki orollik mavqei bu narsani ta'minlab berardi. Va Alexander Hamilton aytayaptiki, biz agar federal davlatga aylansak, federal vakolatlarga ega bo'lgan markaz ostida mustaqil shtatlarning birlashmasi yagona davlat bo'lsak, biz shu bilan orol Buyuk Britaniyaga o'xshagan orol davlatiga aylanamiz va natijada har bir shtat o'zining armiyasiga ega bo'lishligi
hojat qolmaydi. Hojat qolmaydi deb shu argumentni ham keltiradi. Bu o'rinda albatta masala qoladiki, xo'p, baribir konfederalistlarning argumenti turibdi-ku, shu markaziy davlat bo'lgandan keyin imperiyaga aylangandan keyin bu Amerika Qo'shma Shtatlari shtatlar o'zining mustaqilligini bir qisman bo'lsa ham topshirishga olib keladi. Markazning vakolatini oshishiga va shtatlarning vakolati qisqarishiga olib keladi degan argument bu oxirgacha hali yengilgani yo'q. Bu argumentlarni bosqichma bosqich shu federalistlar maqolalarida tushuntirib berishadi. Ya'niki shunday bir tizim shakllanadiki, shunday bir tizim quriladiki, markaz bo'lgani bilan markaz o'zining vakolatlaridan ortiqcha yoki umuman suiiste'mol qilmaydigan darajada bo'ladi. Balkim shu markaziy boshqaruvda shtatlarning barchasi istisnosiz barchasi faol ishtirok etadi. Bu mana shu tizim shunday quriladi. Tizimning aynan shunday bo'lishi shu konstitutsiyaning o'sha ko'rib chiqilayotgan loyihasida mujassamlashgan. Kerak bo'lsa yana o'zgartirish ham kiritishga tayyorliklarini keyingi maqolalardan bilamiz. Demak, bu mana shu 8-chi maqolaning umumiy xulosasi edi. Shu orada agar savollar bo'lsa, berishingiz mumkin. Keyin 9-chi maqolaga o'taman. Yana savollar bo'lsa, savollarga javob berib o'taman. Shu bilan suhbatimizni yakunlaymiz. Streamimizni. Xo'p, XMM qo'l ko'targan ekanlar, hozir 1 sekund. Marhamat. Oybekov Rahmonov ham mikrofonlari yoqilgan. Xo'p, agar savollar bo'lmasa, davom etaman. Qo'l ko'tarilganida hozir yana bir ko'rib chiqay, boshqa ko'tarilgan qo'llar yo'q. Demak, e'tirozlar, takliflar, savollar yo'q. 9-chi maqolaga o'tamiz. 9-chi maqola. Federalist turkumining navbatdagi soni 1787-yilning 21-noyabrida chop etilgan. Muallif hamon Aleksandr Hamilton. Demak, uning bu maqolaning asosiy g'oyalari shundan iborat, quyidan iborat. Amerika shtatlarini umumiy federal hukumat ostida ittifoqqa birlashuviga qarshi chiqqan taraflar, ya'ni antifederalistlarning argumentlari biri shunday edi. Har bir shtat alohida respublika bo'lib, o'z tinchligi va mustaqilligini himoya qila oladi. Ular bunga dalil qilib fransuz siyosiy mutafakkir Montesquieu'ning respublika boshqaruvi kichik hududli shahar davlatlarga xos. Aksincha bo'lsa, bu respublika uzoq yashay olmaydi degan fikrini keltirishgan. Aleksandr Hamilton o'z maqolasida ushbu da'voga raddiya olarak 3 kontrargumentni keltiradi. Birinchidan, Gretsiya va Italiyaning parokanda respublikalari tarixiga qaralsa, buzg'unchilik, inqiroz va inqiloblar tez-tez sodir bo'lib turganiga guvoh bo'lish mumkin. Buni tarixdan ko'rish mumkin. Ikkinchidan, Montesquieu o'zining Qonunlar ruhi 1748-yilda yozilgan asarini diqqatroq o'qish kerak deydi. Mutafakkir mayda respublikalar yagona konfederatsiya ostida birlashishini olqishlaydi va bunga Lutseren konfederatsiyasi, ya'ni Shvetsariya konfederatsiyasini ijobiy namuna qilib keltiradi. Uchinchi argument. Avvallari ham yozilganidek, davlatning respublika shakli
shakli o'z-o'zidan erkinlik himoyasini ravnaq va tinch osoyishta hayotini kafolatlamaydi. Lekin zamonaviy siyosiy fanlar taklif qilgan tartibga soluvchi mexanizmlar respublikaga xos kamchiliklarni bartaraf qilib, foydali taraflarini kuchaytiradi. Shaxs va jamoalar erkinliklari, huquqlarini zulmkor guruhlar va ongsiz ommaning buzg'unchiligidan himoya qila oladi. Katta respublikalar ham aynan shu mexanizmlar vositasida juda yaxshi ishlay oladi. Mazkur mexanizmlar hokimiyat bo'g'inlarining bir-biridan ajratilganlik prinsipi asosida ishlaydi va bularga quyidagilar kiradi. O'zaro muvozanat saqlash va cheklash protseduralari, mustaqil sudlar tizimi, qonun-qoidalar saylangan xalq vakillari tarafidan belgilanishi. Demak, bu yerda inglizcha shu matnni keltiraman. Legislative balances and checks the institution of courts composed of judges holding their offices during good behavior, the representation of the people in the legislature by deputies of their own election. Muallif aqli, demak, yana shuni o'zbekcha men tushunganimni yozganim, o'zaro muvozanat saqlash va cheklash protseduralari, mustaqil sudlar tizimi, qonun qoidalar saylangan xalq vakillari tarafidan belgilanish, mana shu prinsip agar ishlasa, respublikaga xos kamchiliklar bartaraf qilinadi. Muallif aqliy sinovlar va hayotiy tajribalardan o'tgan davlat mexanizmlari haqida batafsilroq keyingi maqolalarda yoritilishini va'da qiladi. Shunday ham bo'ladi va shu mexanizmlar haqida batafsil James Madison yoza boshlaydi. Alexander Hamiltonning hamrohi James Madison keyingi shu 10-chi federalistning 10-chi maqolasini keyingi safar ko'ramiz. Uning asosiy mavzusi jamiyat ichida turli firqalar va qarama-qarshi manfaatlar mavzusi bo'ladi. Maqola AQSh konstitutsiyasining asosiy sharhlovchi hujjatlaridan hisoblanadi. Mana shu gazeta maqolasi. Qarang, de bu qiziq argument, mana bu siyosiy bahs uchun ibrat olinadigan narsa shuki, haqiqatan ham respublika haqidagi klassik tasavvur bu kichik shahar davlatlariga xosligi. Jumladan bu haqda Platon yozgan va boshqa mualliflar ham yozgan. 20 ming, 30 ming kichkina shu jamoa bo'lgan davlat respublika formati uchun xos, respublika mana shu davlatlarga respublika formati xos va mos. Ana endi katta davlat bo'lsa, respublika formati bo'lish juda ham qiyin. Shunda Alexander Hamilton Montesquieu'ni yaxshilab o'qinglar. Montesquieu Shvetsariya formatidagi konfederatsiyaga ijobiy baho bergan, ya'ni mustaqil respublikalarning birlashgan shu davlat shaklini ijobiy baholagan deydi. Agar sizlar uchun Montesquieu'ning gapi hujjat yoki asos bo'ladigan bo'lsa, endi Montesquieu'ning siyosiy tafakkuri avtoritetini endi bu amerikaliklar tan olib turibdi. Va aytadiki, yana shu Alexander Hamilton boshqa avvalgi maqolalarda ham aytgan edi, u yoki bu davlatning respublika bo'ldi degani, ana endi bu respublika nihoyatda adolatli davlat bo'ladi degani emas o'z-o'zidan. U hech qachon bu respublikada buzg'unchilik, inqiroz, inqiloblar bo'lmaydi yoki boshqa davlatlarga nisbatan adolatsiz urush ochmaydi degani emas, bu o'z-o'zidan bu narsa kelib chiqmaydi. Lekin respublikada mana shu inqirozlarni oldini olishlikka imkon beradigan mexanizmlarni joriy qilish oson. U kichkina shahar davlat respublikasi bo'ladimi yoki respublikalardan tashkil topgan birlashgan birlashma shunaqa bir katta davlat bo'ladimi? Mana shu mexanizmlarni joriy qilsak, biz xavotir olayotgan narsalar bo'lmaydi. Alexander Hamilton aytayotgan shu respublikalarga xos buzg'unchilik ro'y bermaydi yoki konfederalistlar xavotir olayotgan narsa xavf markaziy davlat paydo bo'lib, bu markaziy davlat
imperiya yoki podshohlikka aylanib ketmaydi. Bu narsanga yo'l qo'ymaslik uchun maxsus checks and balances shunaqa bir mexanizmni joriy qilish kerak va bu mexanizmning asosiy shu xususiyatlari bu yana qaytarib o'tamiz. Bu shu o'zaro muvozanat mexanizmlar, o'zaro muvozanat va cheklash. Checks and balances, balances and checks mexanizmi va mustaqil sud tizimi. Ya'ni ijro hokimiyatdan alohida bo'lgan mustaqil tizimi va parlament. Ya'ni demak, bu yerda 3ta davlat boshqaruv tizimini, hokimiyat 3ta hokimiyat bo'g'inlarini bir-biridan mustaqil ravishda mustaqil bo'lishligi asosiy prinsipi bo'lish kerak. Mana shuni, mana shu prinsipni saqlashga e'tibor qaratish kerak. 3ta hukumat qaysi? Ya'ni bu ijro organlari va sud tizimi, ijro organidan mustaqil bo'lgan sud tizimi va sud tizimidan va ijro organidan mustaqil bo'lgan xalq vakillari dan iborat bo'lgan parlament. Demak, keyingi mavzu, keyingi maqolalar shunga qaratilgan bo'ladi. Shu asosiy keyingi maqolalarning mavzusi shu bo'ladi, deydi Aleksandr Hamilton. Shu bilan 9-chi maqola ning maqola borasida umumiy xulosalarini yakunlaymiz. Savollar bo'lsa, marhamat. Xo'p, rahmat. Savollar yo'q ekan va e'tiroz, taklif bu mavzuda bo'lmasa ham boshqa mavzuda ham bo'lishi mumkin, bemalol. Biroz vaqt bor edi. Shunga bag'ishlasak bo'ladi suhbatimizni. Demak, savollar yo'q. Rahmat, e'tiboringiz uchun tashakkur. Keyingi streamlarimizgacha.